İnsoniyatning faşizm ustidan g'alaba qozonganiga 78 yil bo'ldi. Albatta bu muvaffaqiyatda jangohlarda mardlik va jasorat namunalarini ko'rsatgan 2-chi jahon urushi qatnashchilari, front ortida sabr va matonat xislatlarini namoyon qilgan yurtdoshlarimizning hissasi katta. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabat bilan vatanimizning obro' e'tiborini yuksaltirishga, yoshlarni ma'naviy axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarga ko'rsatilayotgan hurmat ehtirom har qachongidan da yuqori ko'lam kasb etmoqda. Mudofa vazirligi rahbariyati mas'ul ofitserlar tomonidan urush va mehnat faxriylari xonadonlariga borildi. Birinchi manzil poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida yashayotgan 86 yoshli Nina Sokolovaning uyi bo'ldi. Onaxonga O'zbekiston prezidentining tabrigi o'qib eshitildi. Дорогая Нина Михайловна, для меня большая честь от всей души поздравить вас с днем памяти и почести. Unda 2-chi jahon urushida erishilgan buyuk g'alabaning 78 yilligi bilan tabriklab, urush faxriylarining boy hayotiy tajribalari, ezgu ishlari, sinov va vazifalarga to'la shonli hayot yo'llari, ayniqsa yosh avlod vakillari uchun ibrat va vatanparvarlik namunasi ekanligi alohida e'tirof etilgan. Nina Sokolovaga davlatimizning 18 million so'm pul mukofoti hamda qimmatbaho sovg'alari ham topshirildi. Bu mamlakatda biz keksalar doimo hurmat izzatamiz. Bu esa kishini yanada ruhlantiradi. Nafaqalarimiz, shart-sharoitlarimiz ham yaxshi. Barchasi uchun prezidentimizga katta rahmat. Bolaligi urush yillariga to'g'ri kelgan yana bir vatandoshimiz Violetta Kopek hozir 92 yoshda. Tinch va osoyishta kundan-kunga obod bo'layotgan yurtimizda keksalik gashtini surayotgan onaxon bugungi e'tibor va e'zozdan juda mamnun. Bugungi yoshlar juda ham baxtli, chunki ularning bolaligi, yoshligi mana shunday osuda va farovon zamonda o'tyapti. Biz urush faxriylari prezidentimizning e'tibori va e'zozidan mamnunmiz. Mudofa vazirligi mas'ullari poytaxtimizning Alpomish va madaniyat mahallalarida ham bo'lishdi. 2-chi jahon urush faxriysi 101 yoshli Vladimir Chimuxin hamda mehnat faxriysi 90 yoshli Zaytuna Muratova. Umrining navqiron davrini suronli yillarda o'tkazgan har ikki yurtdoshimiz hayoti bugungi yoshlar uchun chinakam ibrat maktabi. Ularga ham prezident tabrigi o'qib eshitirilib, 18 million so'm pul mukofoti hamda qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Biz og'ir va qiyinchilik kunlarni boshimizdan o'tkazdik. Buni farzandlarimiz hech qachon ko'rmasin. Tilagim jannat monand vatanimiz, musaffo osmonimiz, tinchligimizga hech qachon ko'z tegmasin. Ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rlik uchun mingdan ming rahmat. Mudofa vazirligi tomonidan 2-chi jahon urushi qatnashchilari, front orti mehnat faxriylarini e'zozlash, ularga hurmat ehtirom ko'rsatishga qaratilgan tadbirlar davom etmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi mutasaddilari ham erta tongdan 2-chi jahon urushi qatnashchilari hamda front ortida xizmat qilgan faxriylar holidan xabar olishdi. Poytaxtimizning Yashnobod tumani Ma'rifat mahallasida istiqomat qiluvchi Antonina Garchikova bu yil 100 yoshni qarshi oladi. Antonina Garchikovaga davlatimiz rahbarining tabrigi o'qib eshitirildi. Yana bir urush qatnashchisi Yashnobod tumanining Mahmur mahallasida yashovchi Fyodor Filin. Fyodor Simyonovich 96 yoshda. Jangohlarda tinchlik uchun kurashgan otaxon bugun hurmat va e'tiborda. Zohida Yamiliyeva ham front ortida mehnat qilgan yurtdoshlarimizdan biri. U urush boshlanganida endigina 8 yoshli qizaloq bo'lgan. Onaxon kim bilan suhbatlashmasin, urush kunlari g'am tashvishlarini xursinib eslaydi. O'sha vaqtda otasidan ham onasidan mahrum bo'lishdi. Bular yetim urush bolalari bo'lishdi. Kattalar bilan baravariga bular ham urushga qatnashgandek bo'lishdi. G'ururlanaman. Hamma mamlakatda bunaqa bo'lmaydi. Bizani prezident o'zi boshligida shunaqa narsalarni uyushtirdi. Shular chiroyli tabriklarni, hamma ham gapirib bera olmaydigan tabriklarni eshitdik. Katta rahmat. Minnatdormiz. Bektemir tumanining Nurafshon mahallasida istiqomat qiluvchi Saidali ota Mat Isoqov ilikdan ortiq nevaraning bobosi. Bu yil 97 yoshni qarshi olgan yurtdoshimiz uyda ham mutasaddilar mehmon bo'lib hurmat e'tibor ko'rsatishdi. Yelimiz yurtimiz tinch bo'lsin. Vatanlarimiz omon bo'lsin. Hech qachon bir yerda kamchilik bo'lmasin. So'rayman, tilayman, hammamiz baquvvat zo'r bo'laylik. Hammamizda bir tan bir jon bo'laylik, inshaalloh. Xotira ehtirom va e'zoz belgisi. 9 may xotira va qadrlash kuni arafasida 2-chi jahon urushi davrida vatanimiz tinchligi yo'lida o'z jasorati va matonati bilan ishtirok etgan urush va mehnat faxriylaridan xabar olish har yilgi xayrli an'analardan biriga aylangan. Jumladan, bosh prokuror o'rinbosari O'zbekiston Respublikasi harbiy prokurori tomonidan mutasaddi tashkilot rahbarlari hamda yoshlar ishtirokida ana shunday faxriylarimizdan biri bo'lgan poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida istiqomat qilayotgan Irina Pankovadan xabar olindi. Tadbir davomida faxriyga prezidentimiz farmoniga binoan pul mukofoti topshirildi hamda sovg'a salomlar ulashildi.
Prezidentu, большое спасибо. Prezidentimizga katta rahmat. Yaxshi hayot kechiryapmiz. Tinch va erkin mamlakatda yashayapmiz. Kayfiyatimiz ham bahor havosiga mos. Xalqning mehr tafti quyoshdek issiq. Bugun xursandchiligim cheksiz. Uchrashuv qizg'in suhbatlar va musiqali chiqishlar bilan davom ettirildi. Qashqadaryo viloyatining Nishon tumanida istiqomat qiluvchi Urush Faxriysi Ro'za Soatov 98 bahorni qarshiladi. 1941-yil 17 yoshida urushda ishtirok etdi. Har gapining birida tinchlikni asrash zarurligini qayta-qayta ta'kidlaydi. Sog'man, salomatman, ishonaman deyibmanda, urushni hech ko'rmanglar. O'zimning mamlakatimga kelib yashab turganimga xudodan minnatdorman men avvalam. Prezidentimiz teklifi sağlam tuttular. 18 milyon pul verdi, tabiri yöneldi. Yüzde kurtarmış da şundan indi. Otaxon uruş asoratlarını tikilashga, qarshi cho'lini o'zlashtirishga ham munosib hissa qo'shdi. Viloyat hokimi ve jamoatchilik vakillari tomonidan faxriy jangchiga prezident sovg'alari ve pul mukofoti topshirildi. Ayniqsa davlat rahbari tomonidan yo'llangan tabrikni urush faxriysi jon qulog'i bilan tingladi va duolar qildi. Sizga bashariyatni fashizm balosidan xalos etish yo'lida namoyon etgan mardlik va jasoratingiz, beqiyos iroda va matonatingiz uchun o'z nomimdan, butun xalqimiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Chuqur hurmat va ehtirom bilan Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Shu kuni sektor rahbarlari hamda jamoatchilik vakillari Kasbi tumanining Mug'lon qishlog'ida istiqomat qilayotgan 2-chi jahon urushi qatnashchisi Xayrulla Shermatov xonadonida ham bo'lib, prezident sovg'alarini topshirishdi. Ayniqsa keksa jangchi davlat rahbari tomonidan yo'llangan tabrikni katta hayajon va mamnuniyat bilan tingladi. Yana bir urush qatnashchisi Qarshi shahrilik Vera Nosirova ham gul va sovg'alar bilan xonadoniga tashrif buyurgan mehmonlarni hayajon bilan qarshi oldi. Onaxon ko'rsatilayotgan hurmat va e'tibor g'amxo'rlikdan esa boshi osmonda. İkinci jahon urushida ko'plab namangan farzandlari ham ishtirok etgan. Yangiqo'rg'on tumani Paramon qishlog'ida umrguzarolik qilayotgan bugungi kunda 101 yoshni qarshilagan Muhammad Ibrohim ota ham umrining eng navqiron onlarini urush maydonida o'tkazdi. Bugun u ko'rsatgan mardlik avlodlar uchun jasorat maktabi. Davlat e'tibori g'amxo'rligini his etib yashayotgan qahramonimizga ham prezident farmoniga muvofiq 18 million so'm pul mukofoti va bayram sovg'alari tantanali tarzda topshirildi va albatta prezident tabrigi o'qib eshitirildi. Aziz va muhtaram Inamov Mamat Ibrohim ota, sizdek mo'tabar va tabarruk insonni xotira va qadrlash Umumxalq bayrami hamda 2-chi jahon urushida erishilgan buyuk g'alabaning 78 yilligi bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etib, o'zimning yuksak ehtirom va hurmatimni va ezgu tilaklarimni izhor etish men uchun ulkan sharafdir. E'tibordan ko'ngillar obod bo'ldi. Qo'llar duoga ochildi. Hammanglar sari joni sog' bo'lsin. Ömrü uzak olsun. Prezidentimizin tanıcağını sağ olsun. Özbekistan'da yaşayarken ama halklarla mehriban olup, halkparvar olup, bunların türmüş paravarlığını yakışılaştı. Allah'dan prezidentimizde küç kuvvet çileyimiz. Shu kuni viloyatdagi barcha 2-chi jahon urushi qatnashchilari namanganlik fidoilarini yo'qladilar. Ularning har biriga davlat rahbarining tabrigi dil so'zlari yetkazildi. Kermanalik Pirnazar Bobo Turdiyev joriy yilda 103 yoshni qarshi oldi. Og'ir sinovlardan omon qaytgan otaxon har so'zida tinchlik bo'lsagina yurtda bayramlar shodon o'tishini ta'kidlaydi. Bugun barcha 2-chi jahon urushi ishtirokchilari kabi Pirnazar Boboning xonadoni ham uni yo'qlovchilar, qutlovchilar bilan gavjum. Jumladan viloyat rahbari ham qahramonimizning xonadonida bo'lib, mukofot puli va esdalik sovg'alarini tantanali ravishda topshirdi. Shuningdek, unga prezidentimizning bayram tabrigi o'qib eshitirildi. Siz haqiqiy botir va qahramon insonsiz. Siz bilan el yurtimiz bugungi va kelgusi avlodlar haqli ravishda faxrlanadi. Zamonimiz juda ham yaxshi, hammamizga ham juda sharoitlar o'ng'ay. Prezidentimizning tabriklarini oldik, bizga pul berdi 18 million.
Ana şularda bize yine ham dumağımız çok buldu. Hürmetimiz için o kişiye mihremet edemem. Kadıca yaşlar okumuşlu olsun, otanelerine kızmaksın, yurtumuzda kürsünmesin, uruş bulmasın. Şu günü Nuratali 2. Cihan Uruşu katnaşçısı Norboy Baba Kazakov xonadoniga ham borildi. Suhbat davomida Norboy Baba o'zining urush davri xotiralarini yig'ilganlar bilan bo'lishdi. Mana hozir ajoyib zamonda yashayapmiz. Yangkan ishchan qabul qildi. Bu hamma bekan hamma soha bo'yicha bekan xalqqa sharoit yaratib beryapti. Bundan ortiq nima kerak? Bundan keyin ham bekan buni qadriga yetishimiz kerak. Yana bir qahramonimiz Xatirchi tumanining Oq Oltin mahallasida istiqomat qiladi. Bugun Beknazar bobo mahalla, qo'ni qo'shni ardog'ida. Pandu nasihatlarda yaratilgan imkoniyat va sharoitlardan unumli foydalanish, el koriga munosib farzand bo'lish muhimligini doimo uqtirib boradi. 105 yoshli boboyor bobo Karimov Polbonota mahallasida istiqomat qiladi. Xonadonda kechgan suhbatda so'z olganlar 2. Jahon urushi va mehnat fronti faxriylari davlatimizning doimiy e'tiborida ekanligini ta'kidlab, u kishiga o'zlarining samimiy tilaklarini izhor etishdi. Boboyor boboga ham pul mukofoti va boshqa qimmatbaho sovg'alarni tantanali ravishda topshirishdi. Xotira o'tmishni yodga solsa, qadr kishilarning olijanob fazilatlarini namoyon etib turadi. Viloyat bo'ylab tashkil etilgan tadbirlarda bu jihatlar yana bir karra e'tirof etildi. Qumqo'rg'onlik Hayit Musayev ham bukilmas iroda va jasorat namunasini amalda namoyon etib, aziz vatanimizning har tomonlama ravnaq topishiga o'z hissasini qo'shgan. Surxondaryo viloyati hokimi boshchiligidagi faollar tumandagi 2. Jahon urushi qatnashchisi xonadonida bo'lib, ularga prezidentimiz tomonidan yo'llangan tabrik nomani o'qib eshitirdi. Muhtaram Musoyev Haydbova, sizdek mo'tabar va tabarruk insonni xotira va qadrlash kuni umumxalq bayrami hamda 2. Jahon urushida erishilgan buyuk g'alabaning 78 yilligi bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etib, o'zimning yuksak hurmat va ehtiromim va ezgu tilaklarimni izhor etish men uchun ulkan sharafdir. Chuqur hurmat va ehtirom bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Davlatimiz bizga o'xshagan ulug' vatan urush qatnashchilariga, xalqimizga katta e'tibor beryapti. Birgina biz emas, nochor bo'lganda oilalar xalqning farovon yashashi uchun g'amxo'rlik qilib kelyapti. Buning uchun bizning prezidentimizga ming marta rahmat. Urush qatnashchilariga mana bu yil 18 million mukofot beryapti. Qayerda bor bunday izzat-hurmat? Shuning uchun men aytamanki, prezidentimizga, davlatimizga rahmatlar aytaman. Yoshlar yaxshi tushunishi kerak. Ota-bobosi oila asrab kelayotgan vatanni yanayam bundan ko'proq ovoz qilish uchun xizmat qilish kerak. Sho'rchilik Rahmon Berdi bobo Mirza Alimov ham keksalik gashtini surib yurgan faxriylardan. Ularning aytayotganlari avlodlar uchun ibrat maktabi. Otaxon tinch hayotda baxtiyor yashayotgan odamlarni ko'rganidan doim xursand. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Rahmon Berdi boboga ham yurtboshimizning bayram tabrigi o'qib eshittirilib, sovg'alar topshirildi. Viloyat hokimi Rayon hokimlari kelib, prezidentimizning tabrigini o'qib eshittirdi. Xursand bo'ldik. Bunchalik e'tibor bo'ladi, men o'ylamagandim. Tinchligimizga ko'z tegmasin. Keng jamoatchilik vakillari 2. Jahon urushida qatnashib, jasorat ko'rsatgan. Bugun esa el ardog'i va davlatimiz hamxo'rligida umr guzaronlik qilayotgan urush qatnashchilari xonadonlarida bo'lib, ularga prezident sovg'alarini topshirishdi. Sizning sinov va zafarlarga to'la shonli hayot yo'lingiz butun xalqimiz, ayniqsa uni bo'zib kelayotgan yoshlarimiz uchun chinakam ibrat va vatanparvarlik namunasi bo'lib xizmat qiladi. Samarqand tumani Saxovat mahallasida yashovchi 99 yoshli Ahad Ochilov ham ko'p qatori 17 yoshida urushga ketadi. Vatan tinchlik uchun jang qildi. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Samarqand viloyat hokimi, harbiylar va keng jamoatchilik Ahad Ochilov xonadonida bo'lib, otaxonga prezident sovg'asini topshirdi. Prezidentimizdan men jon minnatdor. Frontdagilarga juda katta e'tibor beryaptilar. Islohotlar bo'lyapti. Ta'lim tarbiyaga katta ahamiyat beryaptilar. O'qituvchilarga oyligini ko'tardilar. Qaysi mamlakat maktab ma'rif taraqqi etsa, o'sha davlat bo'y bo'ladi, o'sha xalq bo'y bo'ladi. Dilkash suhbatlarda bugungi farovon hayotimiz, tinchlik va osoyishtaligimiz, vatanimiz taraqqiyoti yo'lida olib borilayotgan ezgu va xayrli tashabbuslar tilga olindi.
Olot tumani Yosh Botir mahallasida istiqomat qilib kelayotgan 2-jahon urushi qatnashchisi Hoji Murod ota Bektoshev bu yil 97 bahorni qarshi oldi. Harbiy xizmatdan so'ng Olot tumanidagi 1-umum ta'lim maktabida o'qituvchi bo'lib ishladi. 7 nafar farzandning otasi, 40 nafar nevara, 30 nafar chevaraning sevimli bobosi bugungi kunda yaqinlarining ardog'ida. Har bir o'tgan kuniga shukronalar keltirib farovon yashamoqda. Olotlik urush qatnashchisiga ham 18 million so'm miqdorida bir martalik pul mukofoti topshirildi. Shuningdek, uchrashuvda prezidentimizning yo'llagan bayram tabrigi o'qib eshittirildi. Hoji Murod ota Bektoshevning qalbi cheksiz quvonchga to'ldi. Shinamgina hovlisi, mahalladoshlari, farzandlari va nevaralari bilan gavjum bo'ldi. Xudoshga bunday vaqt bo'lgan emas, hozir bo'lib o'tiribdi-da. Tinchlik, xotirjamlik xalqimiz ham yaxshi yashamoqda. Prezidentimiz sağ salomat bo'lsa, uzoqlash bersin. Kechkulik Nazar ota Sherif hozir 98 yoshda. U bir umr muallimlik qildi. Chinakamiga otaxon ayni pallada el yurt e'zozida. Hozirgi vaqtda oltinga teng nasihatlaringiz, ezgu duolaringiz bilan hayotimizga fayz, g'urur va surur bag'ishlab kelayotganingizni yuksak qadrlaymiz. Sizga mustahkam salomatlik, xonadoningizga hamisha tinchlik, xotirjamlik va fayzu baraka yor bo'lishini tilayman. Chuqur hurmat va ehtirom bilan Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Buxoro tumani Turkiyon mahallasi yashovchi 2-jahon urush qatnashchisi 101 yoshli Fayzulla Hojiyev, Buxoro shahri Shohurkon ko'chasida yashovchi urush faxriysi 96 yoshli Norboy Qarshiyev, Chashmayi Ayub ko'chasida yashovchi 98 yoshli Ahmad Muhsinov, Sherbudin mahallasida istiqomat qiluvchi 94 yoshni qarshilayotgan 2-jahon urush qatnashchisi Reda Resutova, Sherbudin ko'chasida yashovchi Katize Mensiyit va xonadoni ham ayni pallada mehmonlar bilan gavjum. Ular bilan muloqot tom ma'noda kishi ko'ngliga cheksiz shukronalikni tinchlikdek bebaho ne'mat qadrini his qilishni ham joy etishi bor gap.